Instagramdan kelgan mijozlar uchun alohida mega chegirma. Videoni oxirigacha ko'ring, xudo xohlasa sizga manfaatli bo'ladi. Ungacha layk, kommentariy yozib qo'ysanglar, mehnatimizni qadrlagan bo'lasizlar va biz ham xursand bo'lamiz, do'stlar. Oh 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 oh, hidini qarang, hidini. Do'stlar, bir-biridan shirin shakar bo'lgan pishiriqlarni pishirishni xohlaysizmi siz ham? Unday bo'lsa, aynan Instagramdan ko'rib telefon qilib kelgan mijozlarimiz uchun 3 etaj 6 listli tokli qora pechkamiz 1150 dollar sotilgan. Sizlar uchun, aynan Instagram obunachilarimiz uchun 950 ga berib yuboramiz. Aksiyada, soni chegaralangan, shoshib qolinglar. Xuddi shu rusumdagi 3 etaj 6 listlik qora rangligi faqat gazga ishlaydi, propanga ham, metanga ham sozlasa bo'ladi. 1500, 1550 sotilgan, do'stlar, sizlar uchun, Instagramdan qidirib kelgan mijozlarimiz uchun 1350 ga chegirma narxida berib yuboramiz. Eslatib o'tamiz, do'stlar, bizda O'zbekistonda сборка qilingani emas, bizda Xitoydan, zavoddan прямой shu holatda olib kelingan haqiqiy original заводской Linjay Astar pechkalari mavjud.